Священного без мгновения, muqaddas onsizlik. Я приветствую каждого, har biringizni qarshi olaman. С вами Сапфирия Юлдашева. Siz bilan Sapfiriya Yo'ldasheva, проводник света и священной любви, nur o'tkazguvchisi va muqaddas sevgi o'tkazguvchisi. Только что мы завершили третью часть курса «Вспомни свое величие». Endigina, hozirgina biz tugatdik uchinchi qismini, «Buyukligingni yodga ol» kursini. Я благодарю каждого участника, каждого проводника, что вы были с нами, я с вами. Har birimizga tashakkurlarimni bildiraman, har bir o'tkazguvchimizga, ishtirokchilarimizga, qismlarimizga biza bilan bo'lganingiz uchun, man siz bilan bo'lganim uchun. Если вы не успели, agar siz ulgurmagan bo'lsangiz, или были причины, yoki ma'lum bir sabablar bo'lgan bo'lsa, вы еще успеваете соединиться к нам, yana hali ulgurasiz biza bilan ulanishga, biza bilan birga bo'lishga. Благодарю за путь. Har bir yo'lingizga tashakkurlarimni bildiraman. Люблю нас, har birimizni sevaman. Ждите от нас все новых и все мощных, все мощных курсов, да? Yangi kurslar va juda qudratli, kuchli kurslarni kutib qoling. Я всегда буду служить с радостью. Doim xursandchilikda sizga xizmat qilishda tayyorman. Люблю нас всех, har birimizni sevaman.